Ro'za o'zi davo, ro'za shifo, ro'za Alloh taoloni sizga barakasi. Bugungi kunda qandli diabet yoki bugungi kundagi asab kasalliklar yoki ba'zi bir kasalliklar bor. Birodar, ro'za tuting, tuzalganingizni o'zingiz his qilasiz. Alloh taoloni fazli bu. Biz ko'zimiz bilan ko'radigan boshqa masala bor. Ko'zimiz bilan ko'ra olmaydigan bir masalalar bor. Ro'za tuting, Alloh taoloni sizga yaxshiligini Alloh beradi. Farishtalar bor. Dunyoda butun hisob kitoblarni ular, o'sha farishtalar biladi. Ular, o'shalar yuritadi. Demak, insonni o'zi soch tolasi nechta ekanligini bilmaydi. Lekin farishtalar biladi. Qayerni biladi? Butun dunyodagi 7 milliard odamning soch tolalarining umumiy soni nechta? Shuni bilishadi. Butun dunyodagi sahrolarning qumlarining zarralari nechta?